Qaranglar, bu yerda anti age setimiz bor. Bu setda nima bo'ladi? Ya'ni sizni yuzingizda ajinlar, teri osilishlari, keyin растяжка lar har xil kuzatilayotgan bo'lsa, ozayotganingiz juda yam osilib ozayotgan va ayniqsa yuzingizda ajinlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, aynan shu set sizlar uchun. Bu yerda qaranglar, nima bor? Omega 3 bor. Bu setni ichida marine kollagenimiz bor, bu морской kollagen hisoblanadi va ikkita пептидный kollagenimiz bor. Undan tashqari yuz uchun mana bunaqa patchimiz bor, ko'z tagini namlantirib, увлажнять qilib, ajinlarni tortib beradi. И mana bunaqa дневной увлажняющий и mana bunaqa ночной сыворотка lar bor. Bu сыворотка lar juda yam мощный, kuchli состав da bo'lgani uchun yuzinglardagi ajinlarni tortib, yuzinglarni tekislashga yordam beradi. Man sizlarga pastda до и после ham qoldiraman. O'zim ham mana shu ночной сыворотка dan juda yam ko'p ishlatganman. Buni biza новинка kelgan, дневной новинка kelgan, juda yam zo'r effekt beradi. Mana bunaqa пакетик da setinglarni qabul qilsanglar bo'ladi, mana shunaqa.